Assalomu alaykum o'rtoqlar, yaxshimisizlar, tuzumisizlar, charchamayapsizlarmi? Sizlarni talabingizga binoan Kia Bongo'ni syomkasi qilamiz bugun, xudo xohlasa. Bizda birinchi Kia Bongo'imiz bor. Ko'rib turganingizda mana shu mashina. Yili probelga qarasam 2010-yil. 400 ming yurgan, gaz balonni qo'yilgan. Bu ana xalajilnikdagi. Xo'p, narxi 12600 so'rayotdilar akam, tirichilik emas o'zingizga. Dinaymizki. Beramiz. Variantimiz? Variant ham gaplashamiz. Telefon nomeri? 97 nomerlari? 704 88 77. Gaz baloni ikkitami? 100 tali yuradi. 250 yuradi. 250 yuradi. Bandiga shahar ichida. Eshitdinglarmi? 280 300 shahar ichida yurar ekan. Holati mashinani bitta ko'rsatib o'taman. Tak, chig'onlar qo'yilgan ekan. Juda ham yaxshi. Gazon poliklar. Salonlari zo'r ekan. Konditsioneri ham bor ekan. Climate control, konditsionerlari hamma narsa bor ekan. Zannevitlari ham bor ekan. Balonlari ham juda ham yaxshi holatda ekan. O'rtoqlar, mashinani holatini bitta ko'rsatib o'tyapman sizlarga. Mashina juda ham bir yaxshi. Bo'ladigan narx qanaqa buni? Naqdga. Ha. 12.2 bo'lsa o'rtoqlar telefon qilinglar, mana shu mashinani naqdga sodasini pishirib yuboramiz deyotdilar akamlar. Bitta narsa aytib video qilinglar, tirichilikdagi odamdan emas, o'zlariniki mashinadan dehqondan da so'raysizlar, mana dehqonchilik mashina bo'ladi, dehqonchilik mahsuloti. Rahmat e'tibor uchun. Oka bozoringizni bersin. Bizda keyingi mashinamiz bu ham Kia Bongo. Xo'p, probega qanaqa buni? 181 ming? Bu Kia emas, u Hyundai. Bu Hyundai bu. Nima deyiladi bu? Porter-da bu. Porter. O'sha aniq Bongo bilan bir xilda bu. Bongo mana yoningizda. Bu ham. Bu ham. Bo'pti mashin. Buni ham olamiz, uni ham olamiz. Videoni uzmaymiz bo'lmasa. Nima Porter-mi? Porter. Xo'p. Yili probegi 2012 avtomat 182 ming yurgan. 12 uxti avtomat ekan 182 ming yurgan. Xo'p, narxi 14 ming. 14 ming so'rasiz. Xalajinikli? Yo'q, butkan o'zi. Butkan o'zi? Xo'p. Telefon nomeringiz? 99li. 99li? 869 869 69 49 69 49. O'rtoqlar eshitdinglar, mashinani bitta ko'rsam, men adashib ketdim. Ming bor uzr. Bu mashina o'zi bir-biriga o'xshaganligi uchun men ozgina yanishib ketdim. Xo'p. Hyundai ekan mana bu. Juda ham bunga o'xshab ketadi. Mashina sizga uzr so'rab qo'yaman, o'rtoqlar. Kameralarda fikringizni qoldiringlar. Rahmat oldindan. Xo'p. Bu Bongo, bu okey? Bu Bongo. Hop, yili probega? Yili buni okey 2010 da. 2010-yil. Gazlari bor, 340li uzuni. Ha, bu uzuni? 340li ekan, o'rtoqlar, bularda ham uzuni kaltasi bo'lar ekan, deysizmi? Gaz baloni 80 talimi? 100 tali. Ha, 100 tali ekan, ikkita. Ikkita 100 tali gaz balon. Bu ham 300-350 yuradi, to'g'rimi? 300 yurar. 300 yurar ekan. Hop, narxi qanaqa buni? 13.5 ming. 13.5 ming so'rayotdilar. Bu okeanni o'zlarida ikkita mashina, ikkita mashinasi. Ikkita mashinalari bor ekan. Mana bu Hyundai Porter ekan, bu Kia Bongo. Telefon qilinglar, nomerlarni yana eslatib o'taman. 99 deymanda? 869. 869? 69 49. 69 49 ekan. 99 deb o'rtoqlar, mana bu Bongo. Aha. Eshik yopib qo'ygan 1200li bu. Ata undan ham ko'proq ortaveradi bu. 4 tonni ortadi o'rtoqlar. Juda ham yaxshi. Holati rasi ish qurolli degan mashina mashina degan. Nezlashdi bu. Xo'p, biz videoni davom ettiramiz. Xo'p, bizda o'rtoqlar keyingisi Kia Bongo, Bongo de to'g'rimi? Xo'p, yili probegi 308 ming yurgan. 308 ming yurgan. 387 ming yurgan ekan. 387 ming yurgan ekan. 2010-yil. 2010-yil ekan. Xo'p, narxi? 11.5 so'rayapti. 11.5 so'rayapti. Telefon nomeringiz? 99-li. 99-li? 122. 122? 22.04. 22.04. Mashina kraskasi toza. Toza. Mashina bitta. Gaz balonlari bor ekan-a? Nechtali? 280. 280 tali 300 yuryaptimi?
240 euro ekan o'rtoqlar, mashinaning bitta holatini ko'rsatib o'taman. Tak, bu xalajinni emas, bu ham anu nima deydi? Xullas, yo xalajinniga o'xshayot, pahudi bu. Yo xalajinni emas ekan, bortli ekan, mashinaning holati juda ham yaxshi, yomon emas. Tak. Okey, gen dayorlashga berasizmi, bermaysizmi? Kelsa bo'ladi. 3-3 nomerlari mana, ha? O'rtoqlar 3-3 nomer ekan, nomer ham o'zi ham o'zi qiziq bo'yotibdi. Kelsa bo'ladi. Telefon qilinglar, okaning o'zlarida tirichilik emas, o'ziki. O'zlariniki ekan, telefon qilinglar o'rtoqlar. Rahmat, okey, bozoringizga bersa. Ha. Bizada keyingi a 11300 ming. Ha, bizada Hyundai Porter bor ekan mana bu yerda. Xo'p, bizada o'rtoqlar Hyundai Porter, xo'p, yili qanaqa? 2009. 241000 yurgan. Xo'p, narx qanaqa? 11500. 11500 telefon nomi? Ha, 10500 ekan. O'zimiz haydaya bilasizmi? Telefon nomi 90li. 90li? 960. 960 0222. 0222 o'rtoqlar, mashinaning bitta holatini salondan boshlab qolaylik. Tak, mexanika korobkali ekan, anta avtomatini ko'rsatdim. Mexanik korobka, tak chexoli bor, alikantara qilingan mana qanday joylari. Xo'p. Mashinaning holati mana shunaqa. Bu xullas Kia Bongoga o'xshagan mashina ekan, o'rtoqlar. Bongo Porter. Farqi bor. Lekin bir xil baribir. Holati yaxshi, yomon emas. Chiroylikkina mashina ekan, o'rtoqlar. Telefon qilsanglar bo'ladi. O'kani o'zlarida. Xo'p, o'rtoqlar, bizada Hyundai Porterdi, Porterdi, to'g'rimi bu? Porter. Porter ekan, 2017-yil ekan. Strix. Strix motor. Nima degani endi? Va biroz 6 poshli motor. Ha, 6 poshli. Znaysh, bu yaxshi deganida. Xo'p, benzin motor. Benzin motor. Gazni gazla qo'yilgan ekan-a? Metallari bor. Nechtali, 100 tali? 80 tali ikkita. 80 tali ikkita qancha yuribdi? 250. 250-da narxi? 17000. 17000 so'rayaptilar. Telefon nomi? 98. 98li? 304. 77. 77? 74. 77, 74. Kraskasi toza? Termiz. Yo, bor, bor, kabina. Kabinada bor ekan. Termizlar. Xo'p. Knopkalarda, xo'p, gaz, mana 3-chi pakalagan ekan, ana narsasi turibdi. Emulator deydi, konditsionerlari bor. Kojuni salon, baribir Hyundai Koreyaniki konditsioner qo'yar ekan, kojuni salonlar qilib qo'yibdi. Perferiya ham mana o'rtalar teshik o'tgan ekan tak. Holati yaxshi mashinani. Xo'p, balanaga nechu bu. Ana bo'yim bemalol bo'lsa kerak, bunga boruvlagan. Juda ham yaxshi holat o'rtalar mashinasi. Olsta balon yengil ekan. Gap so'z yo'q. Okey, bu nechani bo'yi? 178. 178. Shuningdan boshqalarga qaraganda balaroq ekan sizga. Termiz ekan, 178 ekan. O'rtoqlar, telefon qilinglar, mashina egani o'zida, tirichilik emas. Xo'p, nech pul bo'lsa berib olasiz? Gaplashamiz. Gaplashamiz, variant-variantlar ham qilsa bo'ladi. Bo'ladi. Bo'lar ekan. Yo'q, yetmasa qanaqa? Bo'ldi, o'rtoqlar, telefon qilinglar, rahmat aka, bozoringiz bersin. Xo'p, o'rtoqlar, Hyundai Porter 2013-mi? 2013-yil 166000 yurgan, ha? Xo'p, narxi 14000 so'rayotgan ekanlar, telefon nomeri qaysi biri? Kelasi ham. Kelasi ham ekan, bittasini aytamiz. 90li 026 63 36 metan gazi bor ekan. 80 tali, 100 tali. 2 80 tali. Xo'p, 14000 5 bo'lsa berib olasiz, okey buni? O'tib beramiz. Xo'p, salonlari, konditsioner hamma narsasi bor, kojunli salon. Tak, anaqa joylarda kolonkasi bor ekan, nariga tarafda. Bo'ldi. Orsi narsasi yo'q. Ha, balonlar yangi ekan-a? Oltita balon yangi menimcha bo'ldi. Ha, bo'yi mana mashinda. Ani 170 nechidir bo'lsa, mana shu ham bo'yi necha oki buni? 185. 185 ekan. Mana koronalar qo'yib qo'yilgan ekan. Juda ham yaxshi. Nech pul bo'lsa berib olasiz? Kelishamiz. Variant-variantlar ham. Faqat naqdi. Mayli. Faqat naqdiga o'rtoqlar, mana bu narsani bundoq qilib qo'yaman. Ikkita nomerlar bor. Agar bu o'chuv bo'lsa, menga qilsanglar, mashina yoqib bo'lishi mumkin. Telefon qilinglar. Rahmat, e'tibor. Bizada keyingi mashinamiz Kia Bongo o'rtoqlar, yili probegi
2046. 2046 mı yılı? 2011. 2011 2046 mı yürüdü? Ne kadar? 13 mi? 13 mi soru olsun. Hop telefon numarı. Geleceğim. 97 mi? 97 mi numaraları? 740. 740. 23 33. 23 33 mi? Hoş geldin. Halatı. Yaxshi kanserlari bor, yo'qgani. Kanser mamnunligi orqalaydi. Haldinniydi. Ha, orqa haldinni. O'shanchi narxi ham sizlar qimmatroq ekan. Xo'p. Mashina tashqi ko'rinishi o'rtoqlar. Ha, haldinnisi, haldinnilik ekan. Gaz balonlari 2 80 talimmi? 2 80 talim gaz balonlari bilan. O'rtoqlar telefon qilinglar mana shu. Agar haldinnilik xohlayotgan bo'lsangiz, mana bor ekan. Oke, rahmat, bozoringizni bersin. Biz keyingi mashinamiz Hyundai Porter mi bu? Hyundai Porter yili qanaqa buni? 2010 yil ekan, o'rtoqlar probegi 500 ming. 500 ming yurgan. Toza halol yurgan. Xo'p, narx qanaqa? 11 ming so'rayapmiz. 11 ming so'rayotgan ekanlar, kelishamiz deyapti-da. Xo'p, telefon nomeringiz? 97 lik. 97 lik nomerlari? 742. 742? 2914. 2914. Xalajinlar ishlaydi? Ishlaydi. Salonni bitta ko'rsatsam bo'ladimi? Xo'p, mashinaning ichidagi holat, ko'zingizni salom. Xo'p, assalomu alaykum, va alaykum assalom. Xo'p, juda ham yomon emas, yaxshi holati. Aka, nomeringiz necha dedingiz? 97 likning nomerlari? 742. 29 19 ekan nomerlari. Men hozir so'radim, so'ramadim, anaqa bo'lib qoldi sal. Chalib qoldim, o'shani hisobiga. Yana bitta so'rov oldim. Holat yomon emas, o'rtoqlar telefon qilsanglar bo'ladi. Yomon emas mashinalari. Rahmat, bozoringizni berib. Xo'p. Nima edi bu? Kiyami Hyundai Porter. Hyundai Porter ekan bu. Yili probegi 2010 yili 371 ming probegi. 2011 yil, 2010 yil 371 ming probegi avtomat korobka. Bu eng full pozitsiyasi ekan. Znachite konditsioner hamma narsasi bor. Xo'p, narxi 10700 so'rashyapti, kelishamiz. Telefon nomer 95lik 006 4942. Xo'p, mashinaning bitta holatini ko'rsatamiz. Xaladinni ishlaydimi? Xaladinni? Xaladinliklar hamdan ekan ishlayotgan. Xullas, qaro. Mashinaning holati shu o'rtoqlar. Oxirgi narsalarini sanab o'tirmadan adres to'rimizlari bo'ladi. Bunda limit kontrol hamma narsasi bor. Holati yaxshi mashinani, yomon emas. Kraskasi tozami? Toza ekan kraskasi o'rtoqlar. Rahmat, bozoringiz bersin. Xullas, holati shu ahvol. Shunaqa. Telefon qilinglar. Biz davom ettiramiz. O'rtoqlar, bizda Hyundai Porter 2012 yil probegi 220 ming. 220 ming yurgan. Halol. Xo'p, kraskasi? Kraska etibetda bor. Etibetda petnochalari bor. Adag silning udari yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Xo'p, narxi qanaqa? Narxi 13700 so'ra. 13700 so'rayotdilar, kelishamiz deyotdilar. Telefon nomeringizni berasiz. 97 lik. 97 lik. 255. 255. 55 35. 55 35. Telefon qilinglar, mashina olgan o'zlarida. O'rtoqlar, mashina bitta holatini ko'rsatib o'tiraman. Bu ham xalajinnilik ekan. O'rtoqlar, shu narsani limit video qilib qo'yinglar, mashinaning holati yomon emas. Balonlari yangi. Xo'p, orqasini ko'rsatayinmi? Mana mana shu holatda. Orqasi. Xo'p, menga ham Hyundai Porter ekan. O'z bozorda Kia Bongo'dan ko'ra Hyundai Porterlar ko'p ekan o'rtoqlar. Hozir men keyingisi xudo xolsa o'tishga harakat qilaman. Xo'p, keyingi mashinamizda bu ham Hyundai Porter o'tiring. Xo'p, yili probegi qanaqa edi? Xo'p, 400 ming yurgan. 400 ming yurgan? 2008 yil. 2008 yil. 12 mingda olmi? 12 ming so'raymiz. Kelishamiz. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 90 lik. 90 lik. 961. 961. 97 90. 97 90. Xo'p, konditsioneri bormi yo'qmi? Yo'q. Yo'q, bu простой pozitsiya. Xo'p, o'rtoqlar, knopkali gidravlika, konditsioneri yo'q, ABS-lari bo'ladi, bo'ladi. Xo'p, mashinaning holati umuman olganda yaxshi. Narxini kelishamiz dedi, eshitdinglar. Bular o'rtoqlar, orqasi mana bunaqa, ochig'i. Nima derdi bunisini? Bartoy. Bartoy deyiladi. Xo'p. Uzun ekan bu ham. 285. 285 ekan o'rtoqlar. Shu narsasi ahamiyat emas. Balonlari yaxshi, yangi emas-u, holati yaxshi ekan, ancha. Xo'p. Yomon emas mashinalari. Telefon qilinglar.
Bu gen davernisli mashinaqa narsalari bor-a? Xo'p, bor aka, telefon qilinglar, okani o'zlarda. Oka, rahmat, bozoringiz bersin. Xo'p, bizda Kia Bongo bu. Kia Bongo 3 dizelda 2013 yil 15546 tili, probegi 330 000, telefon nomer shu bo'lib 90805 ko'rinmayapti mana bunisi. 90805 2342 ekan o'rtoqlar, mana shundan bitta holatini ko'rsatib o'taman. Xo'p, koronalari bor ekan. Xo'p, balonli 4 6 1 2 3 4 5 6 ta yangi balon. Xo'p, salon ichki konditsionerlari bor, full pozitsiyasi, kojinni sideniya. O'sha yumasa to'g'ri olib chiqib qo'yishdi, gap so'z yo'q. Xo'p. Mashinani holati mana mashi. Yomon emas. Oke, nech pul bo'lsa bera olasizlar buni? 15 bo'lsa beramiz. 15 ming bo'lsa bera olasizlar. Anaqa variantlar variantlarga ham gaplashsa bo'ladi. O'rtoqlar telefon qilinglar, 15 ming bo'lsa bera olaman deyaptilar. 15,5 ming yozib qo'ygan ekanlar. Variant bo'lsa ham gaplashamiz deyaptilar. Bu okamlarda ikkita bor ekan. Yo'q, ikkita emas. Bongo bitta. Bitta porterlari ham bor ekan. Telefon qilsanglar, pol informatsiyani o'zlari aytadilar. Nima, cho'k, kichikmi, qanaqaligini. Agar mashina yoqadigan bo'lsa, kelib ko'rib, savdolashib olsanglar bo'ladi. Rahmat. O'rtoqlar, bizda keyingi mashina Hyundai Porter bu. Hyundai Porter, xo'p, yili 2015. 2015-yil, probegimiz 343. 343 ming probeg ekan, telefon nomerlari 97li 710 710 7352 7352 narx qancha dedi? 14,5 ming so'rayaptilar, kelishamiz. Xudo xohlasa. Xo'p, konditsionerlari bor ekan. Xo'p, pozitsiyasi bu yaxshiroq pozitsiya, onalari knopkada. Xo'p, anaqasini o'zida pulti bor buni. Bor. Zamok o'zida. Xo'p, yana nimasi bor ekan? Salonda boshqa orsha narsasi yo'q, o'rtoqlar. Gaz baloni bor ekan, 80 talik, nechtalik bu? 100 talikdan 2 ta. 100 talikdan 2 ta. 300 km yuribdimmi? 400 yuradimi? Gap bo'lishi mumkin emas. 400 km urar ekan, o'rtoqlar, tentli ekan orqasi. Juda ham holati yaxshi ekan mashinani. Ko'rdinglar? Amaki, nechta pul bo'lsa berib yuborasiz mashinani? Endi yetdik, bu yoq endi. Sodasi barakadan-da. Bo'l, o'rtoqlar, telefon qilasizlar, mashina o'zlarida, egasini o'zida, to'g'rimi? Olib sotarda emas. Dehqonni o'zi so'raydi deganicha, dehqonchilik ekan mana, haqiqiy dehqon ekan. Orqasidan pomidorlar ham yotibdi. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat. Doda, bozoringizni bersin. Xo'p, aytganing. Telefon qilishadimi endi? Nima qilishmaydi? Qilishadi. Xo'p, o'rtoqlar. Qo'yib bersang-chi, ana aksiyalarga qo'yishmisan? Xo'p, o'rtoqlar. Menimcha shu yerda videoni tugatamiz. Hamma Hyundai Porterni ham, Kia Bongo'ni ham olib oldim. Bozorda juda unaqa ko'p emas ekan, ikkita odam yo'q dedi. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmayotgan bo'lsa dislike. Nima deymiz yana? Bizda bilasizlar, avtokreditlarimiz mavjud. Godovoy 13%, 39% bo'ladi 3 yilligi. Qolgan nima deydi? Qolgan narsalar 30% ko'cha tomonlama olib beramiz. Telefon nomeri yozib olinglar, 93 396 77. Qanaqa savolinglar bo'lsa, bemalol Telegramdan yozishingiz mumkin. Rahmat, e'tibor uchun. Alloh rozi bo'lsin o'tkazgan vaqtingizga.